Assalomu alaykum Ziyodatli kanali obunachilari, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga oldingi videomda bichib ko'rsatgan ko'ylagimni tikilishini ham ko'rsatib o'tmoqchiman. Unda boshladik. Birinchi oldi qismiga kli qo'yib, gipyorimizni yopishtirib olamiz. Orqasiga ham oldiga ham yopishtirib oldim. Endi parparimizni yon qismini tagini avirlo qilib qayirib oldim. Unga 2ta chok qilib, zborka uchun 2 qator chok yurib olamiz. Zborka mayda chiqishi uchun 2ta qator yurib olamiz. O'rtasini belgilab, kusochkada kesib olib, uni endi yelkaga moslashtirib, zborkasini ipini tortib, mayda qilib yig'ib olamiz. Ikkita yelkasini ham zborkaga taxlab oldim. Endi koftamizni oldi va orqa qismini gipyor yopishtirgan qismimizni yelkalarini bir-biriga qo'shib tikib olamiz. Endi koftamızın yonlarını ham mana vetchkalarini tikib olamiz. Vetchkalarini tikib, oldi kofta va orqa koftamızni yelkalarini bir-biriga qo'shib tikib olamiz. Mana yon tomonlarini ham tikib oldik. Endi mana bu qismini olamizda. Parpar taxlab qo'ygandik. O'shani parparini o'rta metkasini to'g'rilab yelkasiga zborkasini bir xilda berib koftamizni bel qismigacha qo'shib tikib olamiz parparchasini. Sözünge opanay Şağlam aldan canı Ayamay Canım o yanda Bolgalay Sendim sözünge opanay Sözümde duradan Jigeden bolgalay Ey anda barım Degenin kayda Bunda barım Degenin kayda Paris London Deveden kayda Kayda gen Tüsürdün Ağmasınday Jayla Jürsün
Ana parparalarını koşup aldım. Yan kısmına. Şimdi koftamızı yani şunu zborkanı üstüden koyup yani şuna koyup fakat orka taraftan dikemiz. Orka taraftan diksek çok anık buladı. Şu çokumuzu üstüden dikip olamız. Mana tikib oldim. İkinci tarafını ham xuddi shunaqa qilib qo'shib tikib olamiz. Mana qo'shib bo'lganimizdan keyin ko'ylagimizning etagini koftaga qo'shib tikib olamiz. Oldini ham orqasini ham qo'shib tikib avelo qilib olamiz. Mana bellarini qo'shib oldim, uni averlok qilib. Endi yon qismini ham, ikkita tarafini ham qo'shib tikib olamiz. Tikkan vaqtimiz yon choklarimiz, bel choklarimiz bir-biriga to'g'ri kelishi kerak. Endi yengimizni tag qismini qayirib oldim. Gipyurimizni tikishimiz uchun rezinka bilagimizga o'lchab, rezinka kesib olib, rezinkani tortib, zborkaga yig'ib Gipyurga rezinkani qo'shib tikib olamiz. Va yengimizni uchidan 5 cm oralig'ida qoldirib, tepadan mana shu qismidan rezinkani ikkita qismini ham ikkita tarafidan ham to'g'ri chok yurib tikib olamiz. Bitta chok yursak ko'tarilib qolishi mumkin rezinka. Shuning uchun ikkita tarafidan Çok yürüp rezinkani tikib olamiz. Mana rezinkamizni tikib oldim. Endi gipyurimiz uzun kelsa ozgina kesib tashlasak bo'ladi. Endi yonini qo'shib olamiz yengimizni. İkincisini ham xuddi shunaqa qilib taxlab olamiz. Endi yengimizni tayyorlab oldim. Yelkalar ortiqcha joylarini kesib tashlab tagini averlo qilib qayirib olamiz. Mana tagini averlo qilib buklab oldim, tikib 1 cm'da qilib. Ko'ylagimizga yengimizni qo'shib tikib olamiz.
Mana yengimizni qo'yib tikib oldim. Endi faqat yoqa qismimiz qoldi. Yoqa qismini tikishimiz uchun gipyurni 3 cm kenglikda kesib oldim. Yoqamizga ichki tarafidan yarim 0.7 cm kenglikda gipyurni aylantirib tikib olamiz. Tikib bo'lganimizdan keyin ustki tomoniga qarab gipyurimizni ikkiga buklab kantday qilib tikib olamiz, aylantirib. Mana aziz opa-singillar, shuning bilan videoyim ham o'z nihoyasiga yetdi. Ko'ylagimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Xohlasangiz ustiga tosh yopishtirishingiz mumkin, orqalariga ham. Shuning bilan bugungi videoyim o'z nihoyasiga yetdi. Savolingiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimgacha sog'-omon bo'linglar.